Mana hozir Masur shogirdimiz kompyuterimizni o'rnatyapti yangi stolga. Hozir xudo xolasa bu stolimizga kesin tagiga narsa bitadi. Keyin stolning ustiga monitor stand deydi, shundan bitadi. Keyin oyoq tagiga qo'yadigan narsa bitadi. Keyin mana bu kesimizni narigi burchagiga anaqa tushadi. Uzun tumba tushadi. 40 ga 40 razmi bo'ladi. Xudo xolasa mana shu stolim bitsa, men o'lchovlarini aniq qilib tashavoraman. Xudo xolasa kimdir o'zi tayyorlamoqchi bo'lsa, o'zi ham tayyorlashi mumkin yoki da o'zimizni ustalarga zakaz bermoqchi bo'lsa, mana shu stolimni tayyorlab bergan ustalar bor, o'sha ancha opitni bo'lib ketishdi. Ular ana shu arzon narxda tayyorlab berishi mumkin va eng qizig'i mana bu kabel menejmentlari ham ancha hisobga olingan. Bu narsa ham juda bir yaxshi sifatli narsa o'rnatilgan mana. Ham qattiq mustahkam kelgan kabellarni chiqishi, turish joylari. Xudo xolasa opshi holatda bitsa, yana bitta video olib boraman.